Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Xudo xohlasa, bugun sizlar bilan hop high-tech modelda ishlangan oshxonalar uchun va mehmonxonalar uchun mo'ljallangan razmerlari 3 ga 2 уголок imizni to'liq обзор ini tanishtirib o'tamiz. Xudo xohlasa, ko'rib turganlaringdek har xil ranglarda bor. Juda ham chiroyli ishlangan. Ko'rib turibsizlar, bu yashil rangi bo'ladi. Materiallari моющий materiallarda bo'ladi. Juda ham chiroyli qilib. Xudo xohlasa, burchaklari o'ng chap bo'ladi. Razmerlari 2 ga 3 bo'ladi. Bu komplegimizga 6 ta, 7 ta odam bemalol joylashadi. Pufiklari komplektida 3 ta va stollari. Stollari ham 180 ga 90 lik qilib ishlangan. Bu yoqda mana jigarrang rangidan bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek stollari ham xohlasalar to'rtta oyoqlardan ham bo'ladi. Buni narxi, mana shu полный komplektimiz narxi 3 million 600 ming so'm chiqadi. O'zbekiston bo'ylab доставка lar kelishilgan holda. Xo'p, oshxona, mehmonxona yoki kafelar uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, buni boshqacha qilib yoki ikki taraflama qilib ham chiroyli qilib yasab beramiz. Bizga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xohlasa, O'zbekistonning qaysi nuqtasiga bo'lsa, xudo xohlasa, chiroyli qilib yuklarni chiqarib beramiz. Xo'p, ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli qilib ishlangan bu yoqda. Xo'p, endi o'tiradigan joylari 50-55 santimetr atrofida bo'ladi. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Materiallar yuvib artib ishlasa bo'ladi. Burchaklari o'ng chap bo'lib bemalol joylashadi. Ko'rib turganlaringdek 3 ta pufiklari bo'ladi. Pufiklari ham 35 ga 35 lik pufiklardan bemalol maza qilib o'tirasiz. Stollari ham suvga chidamli. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ko'rib turgan уголок laringni, xudo xohlasa, har xil ranglardan tayyorlari bor. Agar bizni Xo'p, bizga aloqaga chiqish uchun ekranda nomerlar yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, bizni manzil Farg'ona, Buvaydada. Ko'rib turganlaringdek, bu ham baquvvat qilib ishlangan. Orqalari qora materiallarda bo'ladi. Agar menga o'zini materialdan qilib ber desa, buni ham tayyorlab beraveramiz, xudo xohlasa, chiroyli qilib. Xo'p, razmerlari boshqacha ranglardan yoki boshqacha razmerlardan kerak bo'ladigan bo'lsa ham, xudo xohlasa, har xillardan tayyorlab bera olamiz. Bizga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rib turgan уголок laringni, xudo xohlasa, chiroyli qilib uylaringgacha yetkazib beramiz. 3 million 600 ming so'mdan tanlab olaverasizlar har xillarini. Оптом ga ishlamoqchi bo'lganlar uchun ham, xudo xohlasa, bizga aloqaga chiqinglar. Chiroyli narxlarda qilib beramiz va sifatlariga ham, xudo xohlasa, chiroyli garantiyalari beriladi. Zebo mebelni kuzatib borasizlar. Xudo xohlasa, eng chiroyli, eng sifatli va eng arzon narxlarda, xudo xohlasa, уголок larni sizlarga tanishtirib va yana ham bizni kuzatib yo'qotib qo'ymaslik uchun layk va подписка bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Kommentariyaga fikrlarni yozib ketasizlar. Qayerdan kuzatyapsizlar bizni? Xudo xohlasa, hammalaringni kutamiz. Kommentariyaga fikrlarni yozib ketinglar yoki oshxona, mehmonxona bo'ladigan bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat kattakon.